Bilasizmi, O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida bitta yozilmagan qoida bor. Institutni bitirib, ishga kirganlar statistikasini balarroq qilib ko'rsatish uchun siz qo'lingizga diplomingizni olishdan oldin ishga kirganligingiz haqida guvohnoma olib kelishingiz kerak. Ishga kirish uchun bo'lsa, sizga diplom kerak. O'sha gap. Mantiq Left Uzbekistan. Dekan aka, menga ishga joylashganligi haqida guvohnomangizni olib kelsang, diplomingizni qo'lingizga beraman degandingiz. Men ishga joylashish uchun bir joyga borsam, ular mendan diplom so'rashyapti. O'shanga oldingizga keluvdim, diplom berasmi deb. Menga qara Abdullajon, men senga diplom berishim uchun sen oldin o'sha ishxonangdan ishlayotganing haqida guvohnoma olib kelishing kerak. Lekin o'sha ishga joylashishim uchun menga diplom kerak-ku. Diplomni bersangiz, men borib shu guvohnomani sizga olib kelaman. Yo'q, Abdullajon, men seni o'gay o'g'lim uchun yana tushunib turibman. Sen ham meni tushun. Diplom shunchaki bera olmayman. Uni berib yuborishim uchun sen menga ishxonangdan ishlayotganing haqida guvohnoma olib kelishing kerak. Yo'q, tushunaman. Prostachi. A few moments later. Menga diplomni bering. Men ishxonaga borib ishga joylashing, keyin o'sha guvohnomani sizga olib kelib beray. Bo'ldi degan aka. Yo'q, qara, sen ishxonangga bor. Guvohnomani olib kel. Men botga qo'yay uni. Senga diplomni bering. Borib ishga joylashaverasan. Ha, o'sha ishxonaga ishga kirishim uchun mendan diplom so'rashyapti-da. Shunaqa demaysan-a? Diplom mana shuni boyitdan beri. Senga diplom kerak. Ha-da. Ha, uning uchun Mamedga qo'yib qo'ydi guvohnomani. Mayli, hazil-hazil bilan u, lekin bugun 14-iyun. Ertaga qabul boshlanish kerak. Lekin kvotalar soni hali ham aniq emas. Klassika. Yoki o'tgan yil menda javoblar qachon chiqqan esingizdami? O'qish boshlanishidan bir kungina oldi. Endi tasavvur qiling, agar talaba viloyatdan Toshkentga topshirgan bo'lsa, u bir kun ichida ham ijara turar joyini, ham kiyim-kechaklarni, ham o'quv qurollarini hal qilish kerak. Va bu oliy ta'limdagi eng kichkina muammolardan biri xolos. Agar oliy ta'lim haqida katta ko'rsatuv qilishimizni xohlasangiz, subyektivchilar izohlarda yozib qoldiringlar.